السلام عليكم أكيد كي جبت إيش قدرة هنا الله يدل على الله حمل أسمه اللهم يا حمد سنا ولا شكرا لهم سر أنا استوزار قصد جرمانيا فرنسا إيطاليا أمريكا لا تنادى دوقلي شاكر تيزا جيتش قال ده خدا حالا سبوق لسا رزا كوبا ياتة هتام جامع كمان زور لا ناقص فلا لا أمد لا ميسا استوز ده دعاء سنا ولا دي شاكر توت تشت إن شاء الله إن بزاف شاكر تلا بس خدا حالا بيت دوقلي استوز Allah akbar. Videoyla babalara tobuna bulup rahmet durup lakti basit. Aka qare. Koson çakır yaptı. Çusta Alhamcan çakır yaptı. Nima qilay aka? Boramiz. Qacha? Shanba kuni boramiz. Shanba kuni? Xudo xolasa. Ertagami shanba? Ertaga shanba. Aka men o'zib qoldim italyanlar, men fransalarda aylanib yuribman. Siz borasizmi? Aka yozib oling nomerimni. Daryo yozing. 91 li. Shogirdim kirib yozib olasiz qarab 150 81 Arab bo'lgan shatda. 84. Endi arabdanda ekan endi. Sen mo'lizlab nima aytsa xo'p deyman hammasiga. Shunaqa shunaqa. 91 li. 150 81 84. 81 84. Bo'ldi. Ustamjon, qo'y chukur bo'lib yurganmiz yaxshi. Ustoz duo qiling. Qayerda duo qildingiz? Shogirdingiz. Qamalib ham chiqqanmiz o'zi. Boringizga shukr, sog' bo'ling. Hoji aka ustoz chiqibdi mana. Hoji aka ustoz chiqdi, boringizga shukr. Videolar bo'lsa bitta obuna bo'lib, ko'ramaganlar lakni bosinglar.